Assalomu alaykum, vatandoshlarim. Mana men hozir bu ikkinchi video. Hozir YouTube'ga qo'yaman, Instagramga qo'yaman, Imo, Telegram, hamma gruppalarga tashlayman. Sizlardan iltimos, men 9-turda yana aytyapman, chunki ikkita video bor. Boshida ham aytganman bittasida. 9-turdan Shahzodjon Toshtemirovni turidan pul yutganman. Mana 3000 dollardan xabar yo'q. Faqat aldaydi. Ha, bo'lib tashlang, uka, bo'lib tashlang dedim. Bo'lib tashlashga xo'p deb, mana nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, mana yana 11 kun, 20 kundan keyin 5 oy bo'ladi bu o'yinda 9-turda yutib o'ynaganimga. Hozir adminiga pul berganimiz 48 soat O'zbekiston kartasiga tashlash uchun bu bolaga 48 soat vaqt beribdi. Shu uchun hozir menga tinmay yozyapti. Shahzod, meni endi kechirasizlar, kechirasizlar, meni заебать qilib tashladi deb yozyapti. Endi tasavvur qiling, onasi qatori ayol, 50 ga kirgan ayolman. Menga Shahzod nima qilyapti, uni nima qo'yyapti, nima uchun menga ayol kishiga gapirayotganda shunaqa so'zlarni gapiradi? Nima uchun? Men so'rasam, o'zimni yutgan pulimni so'radim. Bo'lib tashla dedim. Ishonasizlarmi? Hattoki Золотой Коронадан. Assalomu alaykum, aziz vatandoshlarim. Men Eshonqulova Saodat Qilichevna. Men 1925-yil 10 dekabr kuni Shahzod Toshtemirovni розыгрыш idan 4000 dollar pul yutgan edim. Undan 3000 rubllik pulidan, 3000 rubllik biletidan 20 ta bilet ochganman. Mayli, 1000 dollar shu biletlar bilan ketdi. Lekin 3000 dollarda mana yaqinda 5-oy bo'ladi. Yo'q, faqat mana bunaqa boshdan bosh men bilan yozilib kelib va'da berishlar mana. Mana shu hammasi Shahzodjonni va'da berishlar. Mana bugun число nechi? 19mi? 19 aprel bugun. Mana bugun ham kecha va'da berdi. Endi 9 ga o'tdi. Siz uchun uni ochtiryapman, buni ochtiryapman. Faqat yolg'on gaplar. Endi qanday desam bo'ladi? Shu 9-turdagi o'yindan kim yutgan bo'lsa, mana opa, menga soat va kun belgilanmagan pul berishdi deyapti. Men sizga dardimni aytib, har bitta narsani aytyapmanki, bu gapingizga qarang a. Yo sizni yaxshi ayol deb yursam, endi betingiz ochildi. Qo'ying ey, baqirmang menga opa, o'zingizni bosing deyapti. Men pulimni so'rasam, men baqirmang deyapti. Men nogiron ayolman. Agar 9-turda videosini kim ko'rsa,